Selamun Aleyküm, gül şeydaları. Hop. Bugün sizler bilen sizin gönlüm gülünü köpeytiriş, sizlerle parvarışlayış. Onun kanaka sortları var, şunlar hakkında subatlaşamız. Ve şu bilen uzunmuzda güllerimizin kürsatı otuk edemiz. Hop sizin gönlümlerde, köp noyab sortlarında bana kendik şakildik. Uzunmuz, uzun ben kızı kıp aldım bu güllerge. Çünkü bir taraftan bunlar anca çıdamlı güllerken. Mesela soğuk, sıska çıdamlı. Mana qishi bilan ham o'sib barga yozyapti. Mana mana shu gulimiz mana shu yerdan qirq ekanmiz. O'sib mana bitta barga yozdi. Imperial White degan sort. Keyin bu yerda ham turli tuman ranglari bor ekan. Hattoki mana korichnevi, jigarrang sortlari ham. Endi nima aytadilar, chichacha bu kuygan bo'lsa, u o'zini rangi bo'lishi ham mumkin ekan. Mana shunaqa rangi sortlari bor. Ko'paytirish oson. Mana o'zimiz ko'paytiryapmiz. Mana kesib turib, muhkam qilib qo'yganmiz, uje tomir chiqarishni boshladi. Va nima deydi, narxi ham masalan 100 ming, 200 minglik, 250 mingga tur nimalar narxlarida o'zimiz sotdik. 300 ming, 60 dollar, 50 dollarliklargacha bor hattoki. Shunaqangi singonimlarda, demak, o'zini buni ishqibozlari, kolleksionerlari bor ekan. Deyarli bir kasalliklarini bilmadim. Masalan, oq pasha tushib, yo urg'unchakana tushganini bilmadim. Shu paytgacha mana bir yildan beri boqyapmiz. Unaqa ja kasallik tushiradigan narsa emas. Faqat ana shu bitta kamchiliklari bor o'ziga yarasha. Ularni hozir aytib o'tib ketamiz. Bularni endi yashash sharoitiga keladigan bo'lsak, yozda 20-25 gradus temperaturada juda yaxshi yashaydi. To'xtamay o'sadi. Qishi bilan ham masalan 10-15 gradusga temperaturaga bemalol chidayapti. 10 gradusda ham masalan bir barglar irib ketib boshqa bo'lganini ko'rmadik. Faqat asha havoni namligini yaxshi ko'radi. Namlik yetishmaydigan bo'lsa, barglarni shu uchuvchilardan qurishlar, mana bunaqangi qurishlar bo'ladi. Shuning uchun namlikni ko'paytirish kerak, nam havoni yaxshi ko'radi. Keyin yorug'likka qarab, buni var deydi, variegatnessni o'zgarib turadi. Masalan, mana shu variegatness sortlarida bunda yorug'lik yetishmasa, ko'k nimalar ko'payib ketadi. Yorug'lik o'ta ham ko'p bo'lsa, oq ranglari ko'payib ketadi. Oppoq bo'lib qolishi ham mumkin. Ana shuning uchun bularni mana bunaqangi fitolampalarda lampalar yoqib, yorug'likni me'yorlashtiriladi. Mana masalan, Milkantet degan sorti. Bunda mana shunaqangi dog'lari, pushti dog'lari bor. Hop, mana bunisi Wetland degan sorti bor. Mana bu Red Spot degan sort mana. Juda ham turlari ko'p. Mana Christmas Clone degan sort. Bu kichkina sortlardan. Mana onisi ham mana yana bir sorti. Bu Demi Maria Bracanta degan sorti. Bularda endi biz o'zimiz sotyapmiz mana Vietland kattasi. Bularda narxlarini Telegramda ish kanalimizda berib boryapti. Agar qiziqadiganlar bo'lsa, Dilorbek va Gullar degan kanalimiz, gruppalarimiz bor. Mana Imperial White degan sorti mana. Matlet degan sorti bor. Mana Matlet. Mana Red Spot degan sorti. Red Spot degan sorti. Red Spot Tricolor degan sorti bor. Tricolorda yashil ko'proq bo'ladi. Yana mana bunaqangi sortidan ham bor. Buni hozir nomi esimdan chiqib qoldi. Demak, shunaqangi bargi qattiq sort bor. Mana Red Alloy degan sorti, bargini orqasi qizil bo'ladi. Shunaqangi sortlari bor. Bitta mana Panda degan sort. Bu ham juda ham chiroyli qimmat sortlardan. Keyin Pink Splash degan sortlar ham bor. Pink Splash. Ajoyib, xullas turli tuman sortlari bor. Endi buni ko'paytirish qanday bo'ladi? Hop, endi ko'paytirishda bular mana tanasidan shu barga o'zgarayotgan mahalda shunaqangi tomirchalar chiqarib ketadi. Bular mana shundan qirqiladida, qirqib turib torfga eksiz, torf yoki o'sha nimalarga eksiz siraz bular tomirga aylanib o'sishni boshlaydi. Hop, mana Christmas Clone degan sortini biz shunaqa qilib mana kesib ekkanmiz. Mana tomirlarini ko'ryapsizlar mana. Uje moxga tushishi bilan darrov o'sishni boshlaydi. O'sib, bir hafta 10 kun ichida uje 1 santimetr, 2 santimetr tomirlari o'sgan. Demak, mana shu orqali juda oson ko'payadi. Buni mana shu bo'g'inlarga muhti baylab qo'ysa ham bo'ladi. Mana shu turishda baylab qo'ysangiz ham, ana shu yerdan tomir otib oladi, keyin kesib turib, shunday ekib sotilsa ham bo'ladi. Mana yana bitta usuli, ana shu yotkizib turib, yerga qadab, muht bilan o'rab qo'ysangiz, mana shu yerlardan tomirlarni ko'rasiz. Tomir chiqarib ketaveradi. Qiymatdan kesiladi-da, bu yana bitta ko'chat bo'lib ko'paytirib oladi. Bu juda mana shunaqangi tanasidan tomir berib, tez ko'payadigan narsa ekan. Lekin o'sish masalan sekin sekin barga yozadi, jamunaqa tez o'sib ketmaydi. Nima deydi, hamma bob hamma ham ko'paytirib eplaydigan gul ekan. O'zini juda bir ajoyib sortlari bor. Kimni agar bular qiziqtiradigan bo'lsa, shu Telegramda Dilyorbekova gullari degan kanalimiz, gruppalarimiz bor, shu yerda narxlarini kirib ko'rishlaringiz mumkin. Mana shunaqangi bir chiroyli sortlar bor. Endi mana shu bahona gullarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Har xil xudo xohlasa mana gullar bilan gulxonamizni to'ldiryapmiz. Gulxonamiz
videoda katta ko'rinib yaptı. Ko'pchilik kelib turib, videodan ko'ra kichkina ekan deyapti. Mana shu gulxonamiz 5 metrga 5 metrli xonacha. Buni mana bitta burchagida xona ichida yana bitta xona qilib, bitta issiqroq qilib, aglanemalarni mana issiq sevar gullarga alohida joy qilganmiz. Mana aglanemalarni har turlardan mana qishdan bel o'zimiz chiqardik, yaxshi chiqyapti. Sovuqqa chidamsiz bu gullar, 18-20 gradusdan pastlasa irib ketishni boshlaydi. Shuning uchun 20 gradusdan oshiq turadigan qilib mana shunaqa joy qilganmiz mana. Kimga agar mana shu gullardan kerak bo'lsa, mana masalan mashinasi. Hop, 100 ming so'm, ikkita shoxlik mana aglanema. Prestige degan sortidan. Maria degan sorti bor, First Diamond degan sorti bor. Masalan, qizil sortlari bor mana. Sumatra degan sortlardan bor. Juda ham ko'p sortlardan bor aglanemalar. Kanalimizga kirsalaring, aglanema bor mana. Peperoniyani, Arbuznaya degan sorti. 25 mingdan mana shu sortlarni sotyapmiz. Antoriumlarimiz mana gullar chiqarib, yangidan yangi gullar yozyapti. Philodendronlarda har xil sortlardan bor. Monster mana Philodendron Brazil degan sort mana juda ham chiroyli mana. Mana shu turishi mana 60 ming so'm osmadi. Buni endi kichkina 35 ming, 30 minglar ham bor. Singoniumlar, Philodendron mana Pink Imperial Pink degan sortidan. Philodendronda mana anaqangi sorti ham bor. Ajoyib ajoyib mana stand upslar, mana shu polka stand upslar, stand upslarda mana shunaqa qora bargdek qimmat, lekin juda ham sifat zo'r. Aglanemalar mana. Hop, anturiumlar, stand upslar, har xil sortlari, hozir svet o'chib qoldi. Anturiumni mana pushtisi, minisi, bunaqa rozovisi, zamek gullar. Qoshiq gullar mana, qoshiq kalanxoya degan gullarimiz, har xil ranglaridan mana mashalloh deysizlar. Shulardan agar kerak bo'lsa, narxlarini Telegram kanalimizda, guruhimizda aytib boramiz. Dilyorbek Qulov gullari degan kanalimizga kirsalaring, shu gullarni xohlaganlaringdan mana sotib olishlaring mumkin. Ularni alohida alohida endi video davomida aytib ketsak juda ham cho'zilib ketadi. O'ta ham ko'p gullarni soni mana. Siklamenlar. Qaramang, 45 ming atrofida mana unda Radel Mahira degan gullarimiz kelgan, osma gullarimiz bor mana. Osma gullar. Sikaslar deysiz mana. Zamiya gulkasi qorasi, revani bor, ko'kidan bor, variegatni sortlaridan bor, fiyalkalar, galaksiniyalar, qo'ng'iroqcha gullar mana. Qayerda qo'ng'iroqcha gullar sotiladi? Mana Spatifilium, Amidoria, Philodendron, Limon Lime degan sort mana. Dracena, Tricolora. Mana kashnichga o'xshagan paprniklarimiz ham bor. Siklamenlar, mashalloh. Antoriumda mana mini sort mana. Shu 130 ming so'm. Kaliteyani mana anaqangi medalyon degan sortlar, Philodendron shokoladni sorti. Mana Dracena kompaktda 100 mingga, 150 mingga Stramanta mana. Sortlar, kaliteyalar mana. Shunaqa yangi gullarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, mana Dracenani Limon Lime degan sorti. Kalanxoyalar, Araucaria paprnik deysizmi, Dracenani mana anaqangi applega chachib qo'ygan sortidan bor. Zamiya gulkasi mana to'p bo'lib, shunday bo'lib olaman deganlarga mana bo'linadigan ham bor. 3 4 ta chiqadi. 170 ming, 200 ming atrofida mana shunaqalar sotilyapti. Ficus mana anaqangi sortlari mana Dracenalar, bambukka o'xshagan sortlardan. Xullasinki, mana mana shu gullardan bor. Kimga bu gullardan kerak bo'lsa, Telegramdagi kanal gruplarimizga kelib sotib olishlari mumkin. Yana bir go'zal gullarni olib kelyapmiz. Bular mana sotilgan bo'lsa ham bir ko'rsatib o'taylik. Anturiumda dekorativniy listni degan sortidan Qo'qonga sotildi. Sotilgan gullar. Mana unaqangi piyozlar ham bor. Amaralis degan shunaqalarni piyozlar. Paprniklar. Geran yangi sortlardan keldi mana chaylar mana. Qish bo'lishiga, yanvar oyi qishda o'rtasi bo'lishiga qaramasdan hali chilla bivayt deydi-ku. Chillada ham mana shunaqangi bizni gulxonamizda bahor. Anturiumlardan ochilib yotibdi. Mashinalar mana 40 mingdan sotyapmiz mana. Anturiumlar gullari bilan. Bo'ylarigacha shu yozib qo'yganmiz. Tuyeli tagidan boshlab hisoblanadi, lekin hali videoda katta ko'rinadi. Shu ko'rganlaringdan 1.5 barobar kichkina ekanda hisoblanglar. Qo'shoq gullar. Kerli mana. Bitta barg yuraycha. Kaktuslar mana o'zim kaktuslarni ham kolleksiya qilib tashaganman. Kardelinalar, Dracenalar. Orxideyamiz mana ochilibdi-ku. Orxideya. Orxideyani mana Ansidium, Simbidium, Dendrabium degan sortlardan bor. Mana Ficusni mana unaqangi kivini bargiga o'xshagandan ham topib kelganmiz mana. Xullas, mana sukkulentlar. Sukkulentlarda bu joyini topdik bu yil. Ya'ni o'sha 1200 xildan oshiq sukkulent, kaktus shunaqalari bor tog'a bilan gaplashdik. Uni videosini ham olib kelganmiz, chiqaramiz xudo xohlasa. Shunaqa sukkulent ishqibozlari, kaktus ishqibozlari ham bir yangiligimiz bor mana. Dori darmonlari deysizmi mana. Peperomiyani har turlardan bor mana peperomiyani.
Arbuz neyse, bana bunu kayınca sordular, bunu kayınca sordular. Ben kızıl dedim ya, bana pipir olmayan. Kızıl yiyen bu arada, bunu maşallah. Bana onu ait inin. Bunu normalim kanser yer yiyen, kanser yer ya. Kanser yer ya tavarları diken de onun gene gene. Tiklemeyenler, girenler. Giren diyen maş sordu, o diyen kımmat sordu bu gene gene. Bunu 100 bin alıp gelip uzumuzda köpertiriş gene gene. Bana bizde şu orzorluk varyantları geldi bana. Bana. Ulas maşı güllerden bu yüzden. Radyal Mahir'e onunla kanki güllerimizden var. Hangi bonsaylarımızdan var bana? 170 bin kaktüslerimizde harhon sorulardan. Kızıl kaktüs, tabii kızılı. Bu ölme gel. O San Severya, Samuray. Onun Allah'a da görsatı bu değil mi? Bu kompozisyon. Bunu o zaman koşunca kaldım. O Malyuska diyen. Yani. Değil mi? Kompozisyon. Malyuska. Gitti işte. Bir de kaktüs koştum, bir de mınaka koştum. Yani açıra oluyor durdu. 130 bin sonra şimdi. Hazırca şu özler, bana bugünkü videomuz şu özin gönlüm hakkında buldu. Sin gönlümde bana şimdi hangi bir noyot turlardan köpetiriş temsil yapmamız. Kemiyop, noyop, güzel, güzelliklerden demek köpetiriş. Ahra alıştı, hemen tavsiye yapmamız. Bilmiyorum, yakışık gülü ki, bana çidemlik, masa şu uçağın. Bu tem nazik biraz, köpetiriş ama o zaman zevkliyik. Şimdi hangi güllerken. Hazırca şu özler, sağ olaylar, salamat olaylar. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.